Yegona noto'g'ri so'z biror so'z demaslikdir. George Floyd o'limiga qarshi noroziliklar yoyilarkan, jamiyat qanday o'zgarish kerak degan masala kun tartibida. Bu yangi emas, 400 yildan buyon davom etadi. Sizda mamlakatni yaxshi tomonga o'zgartirish uchun qudrat bor. Buni butun mamlakat ko'rdi va his qildi. Gap yarim yo'lda qolib ketgan beayb insonlar taqdiri haqida bormoqda. George Floyd nimaga erishardi, bilmaymiz. Mening ota-bobolarim Afrikadan Jamestown, Virginiyaga olib kelingan. Birinchi kema 1619-yilda kelgan. Ko'pincha zo'ravonliklarni himoya qilishi kerak bo'lgan odamlar sodir qilishgan. Breonna Taylorning hayoti, Philando Castillo'ning hayoti, Tamir Rice'ning hayoti ham hayot edi. Sizga va boshqalarga aytmoqchi bo'lganim, bu yangi emas. Biz buni imkon qadar tinch va uyushgan holda amalga oshiramiz. Chunki bilasizmi nima? Ular tartibsizliklarni istashadi. Bizning parokanda bo'lishimizni xohlaydilar. Biroq bugun emas. Men bu yerga vayron qilish uchun, jamoamni sharmanda qilish uchun kelmadim. Sizlar nima qilyapsiz? Bu vaziyat o'zgarishi kerak. Siz bu mujdani yetkazdingiz. Bu men hayotimda ko'rgan eng qudratli mujda. O'qing, izlaning. Biroq sizni oq qarani tanitishini kutmang. Sizning qudratingiz, sizning haqqingiz juda ham muhim. Dunyoni o'zgartirish uchun hamma birgalikda harakat qilishi darkor. Keling, boshqacha yo'l tutamiz. Ovozimizning farqi yo'q deb ovoz bermay qo'ymaymiz. Hali o'zimizga munosib dunyo qurolmaganimizdan afsusdaman. Qora tanlilar hayotining ta'siri katta bo'lgan. Mana shu namoyishga qarang. Mening oq tanli singillarim va ukalarim, qora tanli ukalarim va singillarim bilan yelkama-yelka borishmoqda. Shunday ekan, ta'siri juda katta. Biz hokimiyatga haqni gapiryapmiz. And it's about speaking truth to power.